Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlanib, efirga uzatilayotgan hodisa joyidan ko'rsatuv orqali Kamina Jahongir Sakdullayev hamda hamkasbim Umida Mamadaliyeva yana sizlar bilan diydor ko'rishtirganimizdan bag'oyat mamnunmiz. Hozir esa bugungi ko'rsatuvimizdan o'rin olgan lavha va xabarlarning qisqacha anonsi bilan tanishib oling. Avtomashina boshqaruvida hushyor bo'ling. Yo'g'vandlik tubanlik sari yo'l. Paxtachida 5 kg zahri qotil yo'q qilindi. Psixotrop dorilar inson hayoti uchun xavfli. Uzoqning bug'doydan yaqinning somoni. Jahongir, avtomashina boshqaruvda hech qoida buzarlikka yo'l qo'yasizmi? Umida opa, kechirasizku, o'zim doimo qoidalarga amal qiling, qoidalarga amal qiling deb aytaman-u, o'zim qoida buzsam, menimcha bu adolatdan bo'lmaydi. To'g'ri. Qoidalarni buzish, ya'ni qoidalarga rioya qilmaslik yo'l harakati belgilarini bilmaslik oqibatida kelib chiqadi. Shuning uchun har bir haydovchi va yo'lovchilardan yo'l harakati belgilarini muntazam o'rganib borishlari talab etiladi. Umida opa, ayrimlar qoidalarni bilsa-da, qasddan ularni buzishadi. Misol tariqasida aytadigan bo'lsak, spirtli ichimlik ta'sirida rul boshqaruvga o'tirishadi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasida spirtli ichimlik ta'sirida rul boshqaruvga o'tirgan fuqarolarning sayyor sud majlisi bo'lib o'tdi. Samarqand shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan hozirgi vaqtda yo'l transport hodisalarini oldini olish va harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida yo'llarda uchrayotgan turli xildagi yo'l transport hodisalarini oldini olish hamda ularni bartaraf etish yuzasidan doimiy ravishda targ'ibot tashviqot ishlari olib boriladi. Ammo guruch kurmaksiz bo'lmaydi deganlardek, mazkur targ'ibotlarga qaramasdan yo'l transport hodisasini sodir etayotgan hamda spirtli ichimliklarni iste'mol qilib avtomashinani boshqarib yurgan qoidabuzar haydovchilar ham uchrab turibdi. Mana bugun ham spirtli ichimlik iste'mol qilib mast holda ulovni boshqarib yurgan shaxslar yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan to'xtatilib, qonuniy tartibda chora ko'rildi va avtomashinasi jarima maydonchasiga joylashtirildi. Mazkur holat yuzasidan yo'l harakatiga amal qilmagan mast haydovchilarning mahallalariga borib bu kabi holatlarning takrorlanmasligi hamda ushbu holatlarning oldini olish maqsadida targ'ibot tashviqot ishlari olib borildi. Taksist bo'lib ishlayman. Bir joyda do'stlarim bilan o'tiruvdim. Ushaqda ichgan edim. Zalur ishim chiqib qolgani uchun mashinani haydadim. Mashin haydagan vaqtda meni yo'l patrul xizmati gay xodimi ushladi. Shu vaqtda protokolni tuzdilar. Mana mashinim hozir jarima maydonida turibdi. Ichganligimni bilib qolgani sababli jarima maydoniga qo'ydilar mashinni. Shu holatlarni oldini olish uchun mahallamizga muhokama o'tkazildi. Muhokamada men o'zimga kerakli xulosani qildim. Ikkinchi bu holat qaytarilmaydi, ichib haydalmaydi. Boshqa shofirlarga ham aytaman, ichib haydamasligini maslahat beraman. Bugun mana shu mahallamiz fuqarolar ishtirokida GAI xodimlari tomonidan Qodir Bekzod Murod o'g'li mast holatda mahallamiz fuqarolarining yig'ilishida shu masala ko'rib chiqildi. Fuqaromizga nisbatan choralar ko'riladi. Unga shu targ'ibot ishlari olib borildi. Ichmaslik to'g'risida tushuntirish berildi. Men o'ylaymanki, bundan keyin xatoliklarni qaytarmasa kerak. Bundan tashqari men mana shu butun o'zimiz fuqarolarimizdan haydovchilarga ham hammasiga maslahat berardim. Ichib rulga o'tirmasligini. Mana shu bugungi bo'lgan holat mahallamizda hududida bo'lgan holat achinarli, chunki bu holat bundan keyin qaytarilmasligini targ'ibot ishlarini olib borib, har bitta fuqaroga tushuntirib, targ'ibot ishlarini kuchaytiramiz. Asosiy maqsad esa yo'llarda yurganda hushyorlikni yo'qotmay, yo'l harakati qoidalariga amal qilinishini ta'minlashga qaratilgan. Hurmatli fuqarolar, doimo yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Insonlarni, oilalarni va jamiyatni tanazzulga yetaklovchi illatlardan biri bu giyohvandlikdir. Qanchadan qancha majruh, norasida go'daklar, oilaviy ajrimlar va millionlab odamlarning hayotdan ko'z yumishi giyohvandlik oqibatida yuzaga keladi.
Yoqmatlik moddalarning aylanmasiga qarshi ichki ishlar organlari xodimlari muntazam ravishda kurash olib borishmoqda. Misol tariqasida aytadigan bo'lsak, Paxtachi tumanida 5 kilogramga yaqin og'uni yashash xonadonida saqlab kelayotgan shaxs qo'lga olindi. Hozir shu haqda. Giyohvandlik vositalarini yetishtirish, sotish, sotib olish, saqlash va u bilan bog'liq jarayonlarning barchasi qonunga xilof ekanligi barchaga ma'lum. Ammo shunday bo'lsa-da giyohvandlik moddasi bilan bu illat bilan bog'liq vaziyatlar ko'p uchramoqda. Olingan ma'lumotlarga asosan Paxtachi tumani Istiqlol mahallasida yashovchi 59 yoshli fuqaroning yashash xonadonida tuman ichki ishlar bo'limi va davlat xavfsizlik xizmati Narpay tumani bo'linmasi xodimlari hamkorligida tintuv tergov jarayoni o'tkazildi. Tadbir davomida uning molxonasidan yashil rangli, o'tkir hidli marixuana giyohvandlik o'simligiga o'xshash moddalar saqlab kelinayotgani aniqlanib, daliliy ashyo sifatida hujjatlashtirib olindi. Hozirda mazkur shaxsga nisbatan Paxtachi tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchi protsessual tartibda ushlangan. Tergov harakatlari davom etmoqda. Aniqlangan yashil rangli o'tkir hidli modda Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazida tekshiruvdan o'tkazilganda u marixuana giyohvandlik moddasi ekanligi va og'irligi 5560 gram ekanligi ma'lum bo'ldi. Giyohvandlik moddalardan ehtiyot bo'ling. Mavzudan uzoqlashmaymiz, hayotimizga noyob ixtiro va yangiliklar kirib kelmoqda. Biroq giyohvandlikka qarshi kurashadigan, undan butunlay forig' qiladigan hech qanday topilma mavjud emas. Shuning uchun bu global muammoga qarshi kurashish har birimizning vazifamizga aylanishi zarur. Albatta, Umid opa, hozirda giyohvandlikka qarshi kurash bo'yicha muntazam targ'ibot, tashviqot tadbirlari olib borilmoqda. Joriy yilning 6-fevral kuni Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash bo'limi hamda davlat xavfsizlik xizmatining viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorligida Urgut shahrida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida 2 nafar shaxs fuqaroga 11500 AQSh dollari miqdordagi pullar evaziga 1 kilogram opiy giyohvandlik moddasini sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Shuningdek, ushbu 2 nafar shaxslarning yashash xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, u yerda 7500 dan 63 gram miqdordagi geroin giyohvandlik moddasi borligi aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlashtirildi. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchilar protsessual tartibda ushlangan. Haftaning har kunida viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i, boshqarma boshlig'i o'rinbosarlari fuqarolar bilan qabullar o'tkazishmoqda. Qabullarning sanasi haqida viloyat ichki ishlar boshqarmasining rasmiy sahifalari orqali ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Umid opa, Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatovning navbatdagi qabuli tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Ichki ishlar xodimiga kim murojaat qiladi? Jabrdiyda murojaat qiladi. Mayli har qanday holatda nima bo'lganda ham nohaq bo'lsa ham o'sha asab bilan kelgan kishiga asab bilan javob emas, pulluq bilan javob berish kerak. Mayli nima bo'lganda ham uni vaqt tekshirish, qog'ozini ko'rsatadi o'zi hammasi. Chunki ichki ishlar xodimi deganda ko'makchini tushunish kerak odamlar. Ichki ishlar xodimi keldi, bo'ldi, mani ishim bitadi deyish kerak har qanday holatda-da. Yoki mani himoyachim keldi deb o'ylash kerak. Dar haqiqat ichki ishlar organlari haqiqiy professional tuzilmaga aylanishi va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilishi zarur. Mutasaddi rahbarlar fuqarolarning murojaatlarini o'rganib, ularni ijobiy hal etish choralarini ko'rishlari kerak. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i 3-chi sektor rahbari Rahmat Mamatov aholi bilan o'tkazadigan har bir qabuli doirasida bu haqda alohida ta'kidlaydi. Boshqarma boshlig'ining fuqarolar bilan navbatdagi qabulida oilaviy nizolar, uy-joy muammosi, tergov va surishtiruv organlari bilan bog'liq masalalar, ichki ishlar sohasiga ishga kirish xususida murojaatlar eshitildi. Tizimga ishga kirish bilan bog'liq tartib-qoidalar tushuntirildi. Qabul jarayonida fuqarolar tomonidan yo'llangan murojaatlar ijrosi yuzasidan tegishli muddatlar belgilanib, hal etilishi uchun mutasaddilarga topshiriqlar berildi. Psixotrop moddalar
inson hayotiga jiddiy zarar keltirsa-da, ammo uni noqonuniy yo'llar orqali olib kirish, sotish bilan bog'liq holatlar uchrayotgani achinarlidir. Viloyatimiz tezkor xodimlari Samarqand shahrida noqonuniy ravishda psixotrop dori vositalarini sotayotgan shaxslarni qo'lga olishdi. Beşmirge böyle bir şeydiniz. Benim akı girişim var gibi. Polisler kördüzlere önte... önte trafikamid, 50 gold'da regepin. İnsan organizmiga kuchli ta'sir etuvchi dori vositalari juda ko'plab organizmlarni tubanlik sari yetaklamoqda. Ayniqsa bunga yoshlarning ham qo'shilib qolayotgani achinarli holdir. Xuddi shu kabi faoliyat, ya'ni taqiqlangan dori vositalarini qonunga xilof ravishda sotayotgan shaxs haqida Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, giyohvandlik vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan aniq ma'lumot olindi va unga asosan tezkor tadbir o'tkazildi. Samarqand shahrida yashovchi shaxs qonunga xilof ravishda regapen nomli kuchli ta'sir etuvchi dori vositasini tadbirga xaridor sifatida jalb qilingan shaxsga Mirzo Ulug'bek ko'chasida 2 million 200 ming so'mga sotayotgan vaqtida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida ushbu shaxs dori vositalarini Samarqand shahri Ogahiy ko'chasida yashovchi 38 yoshli tanishidan olganligi aniqlandi. Tanishi ham ichki ishlar organlari hamda xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda uning yonidan qora rangli polietilen paketga o'ralgan 55 dona regapen hamda 10 dona tropikamid nomli kuchli ta'sir etuvchi dori vositasi borligi aniqlandi. Bu borada xolislar ishtirokida bayonnoma tuzilib, tegishli tartibda rasmiylashtirib olindi. Ogoh bo'laylik. Jahongir internet uzog'imizni yaqin, mushkulimizni oson qiladi. Bu hech kimga sir emas, ko'plab ma'lumotlarga ham ega bo'lamiz. Ammo tanganing ikkinchi tomoni bo'lgani kabi, internetdan to'g'ri va oqilona foydalanish juda ham shart va zarur. Ayrimlar ushbu global jahon axborot tarmog'idan g'arazli past maqsadlarni ko'zlab foydalanishmoqda. Bu esa o'z o'rnida bir qator jinoyatlar sodir etilishiga yo'l qo'yilmoqda. Hozirgi lavhani ham ko'ring, xulosa qiling. Bugun zamon shiddat bilan o'zgarmoqda. Internet rivojlangani sayin insonlar ham taraqqiyotga yuz tutmoqda. Tayoqning ikki uchi bo'ladi deganlaridek, internetdan noto'g'ri yo'llarda foydalanadigan kimsalar ham uchrab turadi gohida. Surxondaryo viloyatining Uzun tumanida tug'ilgan va bugun Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida yashovchi 22 yoshli fuqaro g'arazli niyatda internet orqali ayol kishining rasmi va ismini qo'yib, o'ziga sahifa ochgan. Ko'zni yumib otilgan tosh uzoqqa ketadi deganlaridek, qarmoqqa hozirda AQSh davlatida ishlab kelayotgan asli tayloqlik fuqaro ilindi. Avvalo do'stona, keyinchalik ishqiy munosabatlarda suhbatlar qurildi. Xullas, niyati yomon bo'lgan fuqaro ko'p o'tmay o'z maqsadiga yetish uchun o'rtadagi munosabatlarni buzdi. Dastavval tavlamachilik yo'li bilan Toshkent viloyati Chirchiq shahridagi bank orqali 400, so'ngra 200 AQSh dollarini qo'lga kiritadi. Bu ham kamlik qilganidek, o'zining jinoiy faoliyatini davom ettirib, internet saytlari orqali SMS va oilasidagi rasmlarni screenshot va montaj qilib, yana 28 ming AQSh dollar miqdoridagi pullarni tavlamachilik yo'li bilan talab qilgan. Mazkur holat yuzasidan tezkor surishtiruv tadbirlari davomida tavlamachining ismi sharifi va manzili aniqlandi. U Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash bo'limi xodimlari tomonidan Toshkent viloyati hududida ushlandi. Hozirda ushbu shaxsga nisbatan Toyloq tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qism bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, internet firibgarlaridan ogoh bo'ling. Umidapa viloyat ichki ishlar organlari xodimlari, xodimalar o'rtasida ularning kasbiy bilimlarini oshirish, dunyoqarashini kengaytirish maqsadida turli ko'rik tanlovlar, viktorinalar muntazam ravishda o'tkazib kelinmoqda. Ha, eng fidoyi ayol xodima ko'rik tanlovida ham ushbu jihatlar aks etib, xodimlar o'zlarining kasbiy bilimlarini namoyon etishdi. Hozirgi lavhamizda ushbu tanlov tafsilotlari haqida so'z yuritamiz.
Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasining sohaviy xizmatlari va tarkibiy tuzilmalarda xizmat qilayotgan xotin-qizlar o'rtasida fidoyi ayol xodima ko'rik tanlovining viloyat bosqichi o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 2-apreldagi ichki ishlar organlarining jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasidagi faoliyatini yanada takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha tashkiliy chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq ichki ishlar organlarida xizmat olib borayotgan shahodatlangan ayol xodimalarning kasbiy bilim va malakalarini oshirib borishni qo'llab-quvvatlash, ularni moddiy va ma'naviy rag'batlantirish, o'z kasbining bilimdonlari o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish maqsadida boshqarmaning shahar-tuman bo'limlarida xizmat qilayotgan xotin-qizlar o'rtasida fidoyi ayol xodima ko'rik tanlovi o'tkazildi. Mazkur tanlov 3 bosqichdan iborat bo'lib, ishtirokchilar o'zining kasbiy bilim va ko'nikmalari bo'yicha o'zaro sog'lom raqobat asosida bellashdilar. Tanlov qiziqarli va bahs-munozarali jarayonlarga boy bo'ldi. Samarqand viloyati ichki ishlar organlarida faoliyat yuritayotgan xotin-qizlar o'rtasida fidoyi xodima ko'rik tanlovi o'tkazilmoqda. Bu ko'rik tanlovda xotin-qizlarimiz bir necha shartlar bo'yicha bellashmoqdalar. Xususan, Makarov pistoletini to'liq qismlarga ajratish va yig'ish, Makarov pistoletidan o'q otish hamda sport mashg'ulotlari, bundan tashqari test sinovlari ham o'tkazilmoqda. Bu bellashuvlarda barcha xotin-qizlarimiz o'z kuch g'ayratini, bilim saviyasini ko'rsatib, yuqori o'rinlarni olishga harakat qilishmoqda. Bu bellashuvlarda maqsad xotin-qizlar o'rtasida kelgusida ish faoliyatini samarali tashkil etish hamda bilim ko'nikmalarini oshirishga xizmat qiladi. Tanlov yakunida ishtirokchilar orasidan g'oliblar aniqlandi. Unga ko'ra 3-chi o'rin jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, muayyan yashash joyiga ega bo'lmagan shaxslarni reabilitatsiya qilish markazi katta nazoratchisi Safdor Iroda Karayevaga, 2-chi o'rin patrul post xizmati batalyoni xodimi kichik serjant Sadoqat Suvonovaga, faxrli 1-chi o'rin esa migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi katta mutaxassisi mayor Mohina Yunusovaga nasib etdi. Shuningdek, ko'rik tanlovida faol ishtirok etib, faxrli 1-chi o'rinni qo'lga kiritgan ishtirokchi musobaqaning respublika final bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Umidapa deyarli har galgi ko'rsatuvimizda Meksika orqali Amerika Qo'shma Shtatlariga odamlarni yuborayotgan shaxslarni, ularni guruhlarini qo'lga olinayotganligi to'g'risida xabarlar berib kelmoqdamiz. Biroq yana bir bor ta'kidlab o'tamiz, noqonuniy yo'llar orqali u yerga, ya'ni bormoqchi bo'lgan manzilingizga sog'-salomat yetib borishingizga hech kim kafolat bera olmaydi. O'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbirda ham Meksika orqali Amerika Qo'shma Shtatlariga yubormoqchi bo'lgan kimsalar qo'lga olindi. Keyingi vaqtda AQSh davlatiga Meksika orqali jo'natishni va'da qilib, odamlar qo'ynini puch yog'oqqa to'ldirayotgan shaxslar tez-tez uchramoqda. Yaqinda bir fuqaro ichki ishlar organlariga ariza bilan murojaat qilib, uni 2 kishi noqonuniy tarzda Yevropa davlatlari orqali Meksika davlatiga, shundan so'ng Amerika Qo'shma Shtatlariga olib o'tishni va'da qilib, har bir kishi uchun 27 000 AQSh dollari miqdorida pul olayotgani, hujjatlarni rasmiylashtirish uchun esa oldindan 10 000 AQSh dollari miqdorida pullarni talab qilayotganini bildirib, ushbu shaxslarga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur arizaga asosan joriy yilning 10-fevral kuni Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'limi xodimlari hamda davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorligida Samarqand shahar Ibn Sino ko'chasida tezkor tadbir o'tkazildi. Tezkor tadbir davomida ushbu shaxslar ariza muallifidan 10 000 AQSh dollari miqdoridagi pullarni olayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Qo'lingizga kelinglar. Meksiko. Yozuv Meksiko yozilgan. Gumonlanuvchining qo'lidagi mavjud bo'lgan dog'lar bilan rangi bir xil. Bir xil. Ushbu fuqaroning transport vositasidan boshqa shaxslarga tegishli bo'lgan 8 dona xorijga chiqish biometrik pasportlari hamda 4 dona fuqarolik pasportlari. Bundan tashqari fuqarolarga tegishli bo'lgan ma'lumotlar jamlangan flash xotirasi ashyoviy dalil tariqasida hujjatlashtirib olindi. Mazkur holat yuzasidan hozirda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Tunning ortidan albatta tong otadi. Qiyinchilikdan so'ng rohat, qayg'udan so'ng shodlik, yig'idan keyin albatta tabassum keladi. Xushnudliklar hamisha hamrohingiz bo'lsin. Kimdir shamlarni, kimdir chiroqlarni, kimdir yulduzlarni yondiradi. Siz esa insonlar qalbini yorituvchi nur bo'ling. Yo'llaringiz hamisha charog'on bo'lsin deya
sizler bilan xayrlashamiz. Eslatib o'tamiz, siz viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan hodisa joydan ko'rsatuvni tomosha qildingiz. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishni unutmang. Omon bo'ling. Salomat bo'ling.